Bosing. Ketdi. Assalomu alaykum do'stlar. 2025-yil 25-mart sanasi do'stlar, boqqa chiqdik. Havoni qaranglar, yomg'ir, havoda yomg'ir do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa bahor giloslarimiz o'ta zo'r. Endi xudo xolasa Vanderkot ko'rsatamiz sizlarga. Olib keling, yaqin olib keling. Yaqin olib keling. Do'stlar, Vanderkot. Mana g'o'rasi ham katta bo'lib qoldi, ko'rishingiz mumkin. Mana qilich, gilosdan tempishadi mana. Olganini ko'ringlar. 3 yasharli bog'i. Mana do'stlar, g'o'rasi katta-katta bo'lib qoldi. Mana shu Vanderkot bo'ladi. 3 ga 4 sxemada qilganmiz. Xudo xolasa ko'chatlardan bemalol kuzga ulab qo'yganmiz. Yana aloqaga chiqib ko'rasizlar, xudo xolasa ko'rishingiz mumkin. Holatiga baho beringlar. Do'stlar, mana shu yerda mana adillik zonaga qilganmiz. Xudo xolasa avjida bahorlarni ko'rsating. Mana do'stlar, ijodsiz xudo xolasa 25-oy 26 inshaalloh xudo xolasa uzishni boshlaymiz. Eng ertaki joyda, baland joyga qilganmiz. Ko'rish, gulini ko'ringlar. Chamanda gul. 5 yasharli bog'i. Mehnatlarga lak bosib qo'yamiz do'stlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.